Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Sizlar bilan pavidlo, murabbo va jent tayyorlash texnologiyasi mavzusi bo'yicha suhbatimiz bo'ladi. Demak, shakar qo'shilgan meva konservini tayyorlash texnologiyasi, pavidlo, murabbo va jent tayyorlash texnologiyasi, kompot va marmelad tayyorlash texnologiyasi. Ya'ni bu mahsulotlarimiz albatta shakar qo'shilgan meva konserva mahsulotlari tarkibiga kiritiladi va ular turli xildagi assortiment mahsulotlar tayyorlash uchun foydalanadi. Ya'ni meva va rezervuar mevalarimizni qayta ishlashning eng asosiy usullaridan biri, ya'ni bu mahsulotlarimizni konservalashdan iborat. Ya'ni mevalarimizni, sabzavotlarimizni aytib o'tgandik, mevalarimizni shakar qo'shib va sabzavotlarimizni tuzli eritmalar bilan konserva mahsulotlarini demak tayyorlar edik. Demak, bugun meva va rezervuar mevalarimizni qayta ishlab va ularga shakar qo'shilgan konserva mahsulotlarini demak tayyorlash texnologiyasi bo'yicha darsimizni davom ettiramiz. Ya'ni bu shakar qo'shish asosan meva rezervuar mahsulotlarimizga, ya'ni ularni turli xildagi kasallik va zararkunandalar ta'siri, ya'ni mikroorganizmlarni tarkibidagi faoliyatini cheklangan holatda va ularni faoliyatini to'liqligicha to'xtatilib va ulardan turli xildagi demak assortiment mahsulotlar tayyorlanadi va bu usulimiz, ya'ni asma anabioz usulimiz hisoblanadi. Ya'ni mevalarimizga shakar qo'shib tayyorlashda asosan ularni 65%dan kam bo'lmagan miqdorida shakar mahsulotlari qo'shiladi va u mahsulotlarimizga asosan ta'mini insonlar iste'molidagi shirin ta'mga ega bo'lgan mahsulotlarni demak tayyorlash uchun foydalanadi va bu asosida biz jarayonda shakar qo'shilgandan keyin ularda pasterizatsiya jarayonlari amalga oshiriladi va tayyor bo'layotgan mahsulotimizning ta'mi shirin ta'mli va shakar mahsulotimiz demak mahsulot tarkibida to'liqligicha o'zlashtiriladi va ularni turli xildagi konserva, ya'ni murabbo, qiyom, marmelad, jem va boshqa turdagi assortiment mahsulotlar tayyorlashimiz mumkin. Dastlabkisi demak pavidlo mahsulotimiz. Bu mahsulotimiz asosan, ya'ni meva rezervuar mevalarimizning turli xildagi shakarli siropda qaynatilib olinadigan, ya'ni ularni bir tekis konsistensiyaga bo'lgan mahsulotimiz hisoblanadi. Ya'ni bu mahsulotimizning tayyorlanish jarayoni dastlab mahsulotimizni qirg'ichdan o'tkaziladi va elakdan yaxshilab o'tkazilish jarayonida ulardan demak bo'tqa mahsuloti tayyorlanadi. Ya'ni bu mahsulotimiz uchun asosiy xomashyo sifatidagi meva mahsulotlarimiz, ya'ni pavidlo uchun olma, nok, olxo'ri, turli xildagi danakli mahsulotlarimiz asosan pavidlo mahsulotini tayyorlanishi uchun sifatli mahsulotlar hisoblanadi. Va bu mahsulotlarimizni tayyorlash jarayonida ularga turli xildagi zararlangan va turli xildagi kasallangan mahsulotlarimiz albatta bu mahsulotlarni ajratib olinadi va ular mahsulotimizni tayyorlanishida bevosita salbiy ta'sirini ko'rsatishi mumkin. Demak, pavidlo mahsulotimizning tayyorlanish jarayoni quyidagilardan iborat. Ya'ni bu mahsulotimizni aytib o'tdik, turli xildagi danakli mahsulotlarimizdan demak tayyorlanish jarayoni. Dastlab ularni demak mahsulotlarimizning post qismi ma'lum bir qattiq konsistensiyaga ega bo'lganligi uchun demak ular qismlarini yoki rug kamera qismlarini olib tashlanadi. Ya'ni yirik bo'laklarga bo'lingan holatda ularni turli xildagi sirli yoki boshqa turdagi idishlarimizda ularni 10 yoki 20 daqiqa qaynatib turiladi va undan keyin bu mahsulotimizni demak sabzavot mahsulotlarimizga o'xshash bo'lgan demak kartoshka mahsulotimizni ezish uchun mo'ljallangan demak presslash jarayondan o'tkaziladi va keyingi jarayonimiz demak elakdan ishqalangan holatda demak ulardan ma'lum bir quyuq mahsulot sifatida ularni tarkibidan ajratib olamiz va keyingi jarayonda bu mahsulotimiz, ya'ni o'sha dalakli mahsulotlarimizni asta-sekinlik bilan aytib o'tdik, turli xildagi idishlarimiz yoki sirli idishlarimizda ularni qayta ishlanish, ya'ni ishlov berish jarayonlari amalga oshirilgandan keyin, demak, biz uchun kerakli bo'lgan ularning quyuq, demak, qismini ajratib olinadi va jarayondan keyin ularni pishirish jarayonlariga o'tkaziladi. Va quyidagi, demak, turli xildagi mahsulotlarimizni tayyorlanish ko'rinishi va tayyor bo'lgan mahsulotlarimizning, demak, pavidlo yoki jem yoki murabbo mahsulotlarimizning namunalarini ko'rishimiz mumkin va bu jarayonni yuqoridagi aytib o'tgan mahsulotimiz, demak, pavidlo mahsuloti uchun tayyorlanish jarayoni hisoblanadi.
Demak, bu jarayonlarda aytib o'tdik, ularga o'sha shakar qo'shilgan mahsulotimiz, shakar eritmasidan foydalanamiz. Ya'ni bu o'sha mahsulotimizga albatta shirin ta'mga ega bo'lgan mahsulotimizni tayyorlanishga ijobiy, demak, tarkibiga to'liqligicha o'zlashtiriladi. Ya'ni bu jarayonda albatta shakar mahsulotimiz mahsulot tarkibiga to'liqligicha o'zlashtiriladi. Ya'ni o'sha mahsulotimizni tarkibidan cho'kmaga tushmagan holatda, demak, asta-sekinlik bilan ularni qaynatish jarayonlari amalga oshiriladi. Va o'sha tayyor bo'layotgan mahsulotimizning, ya'ni bo'tqa mahsulotimizga, demak, 1:25, ya'ni qismda shakar mahsuloti qo'shiladi va ularni asta-sekinlik bilan mahsulot tayyor bo'lgunga qadar 1-1.5 soat davomida, demak, qaynatish jarayonlari amalga oshiriladi. Va bu mahsulotimizning tayyor bo'lgunga qadar, demak, bu mahsulot o'sha idishda, demak, kovlash jarayonlari amalga oshadi. Ya'ni bu mahsulotimizning tarkibidagi quruq, ya'ni o'sha biz uchun shirin ta'mga ega bo'lgan mahsulot tayyor bo'lgunga qadar bu mahsulotimizni, demak, pishirish jarayonlari amalga oshiriladi va ularni 50 gradus harorat yoki 5 gradus haroratgacha, demak, 50 gradus ularni qaynatish jarayonlari amalga oshirilsa, ularni asta-sekinlik bilan 5 gradus haroratdagi saqlash omborlarimizda ularni sovutish yoki turli xildagi qadoqlangan shisha yoki bochka idishlarimizga joylanadi va ularni quruq, ya'ni soya va salqin joylarda 8-9 oygacha ham saqlanishi mumkin. Va bu mahsulotimiz uchun albatta sifatli saqlanish tartibi amalga oshirilishi kerak. Chunki bu jarayonda albatta ularda sifatli saqlanishi, albatta iste'molda ham bu mahsulotimizning iste'mol ko'rsatkichi yuqori talabda bo'ladi. Keyingi shakar qo'shib tayyorlanadigan mahsulotimiz, demak, jim mahsuloti hisoblanadi. Ya'ni bu mahsulotimiz albatta pavidlov mahsulotimizning tayyorlanish jarayonida bir muncha farq qiladi. Ya'ni bu jarayonda albatta mahsulotlar yuqorida, demak, pavidlov mahsulotimiz elakdan o'tkazish jarayoni amalga oshirilganda, demak, bu mahsulotimizda esa turli xildagi o'sha elakdan o'tkazilish yoki o'lchamdagi mahsulotlar o'tkazilmaydi va ularning ko'rinishi turli xil konsistensiyaga ega mahsulot hisoblanadi va farqi ham shunda hisoblanadi. Va uning ham tayyorlanish jarayoni quyidagicha amalga oshadi. Dastlab bu o'sha mahsulotimizning tarkibidagi o'sha kislota va ularning o'sha olma aytib o'tdik, danakli mevalarimiz asosan shakar qo'shib iste'mol qilinadigan mahsulotlarimiz tarkibi yoki urug'li mahsulotlarimiz ham bu mahsulotlarimizning eng yaxshi tayyorlanuvchi xomashyo mahsuloti hisoblanadi. Va shuning uchun ham bu mahsulotimizning dastlabki jarayonda ularning o'sha po'st qismlari olib tashlanadi va ularni ham ketma-ketlikda urug' qismlari va yirik bo'laklarga bo'lingan holatda ularni turli xildagi qiymalagich jarayonidan o'tkaziladi va bu jarayonda albatta ularning urug'i va danagidan ajratiladi va tayyorlanayotgan mahsulotimizni o'sha yuqoridagi pavidlov mahsulotimizga o'xshash turli xildagi o'sha issiqlikka chidovchi sirlangan idishlarimiz yoki o'zlarini o'sha ishlab chiqarish jarayonlaridagi idishlardan foydalanishimiz mumkin va ularda albatta shakarli, demak, siropimiz yoki qo'shilish jarayonida albatta bu mahsulotimizga ham ishlov berish jarayonlari amalga oshiriladi. Ya'ni bu ham o'sha shakar mahsulotimizning cho'kma holatiga emas, demak, mahsulotlarimiz tarkibi to'liq o'zlashtirish jarayonlari amalga oshiradi. Ya'ni bu o'sha mahsulotimizning sifatli mahsulot tayyorlanishiga yoki o'sha yetishtirish jarayoni yoki qayta ishlash jarayonlaridagi turli xildagi zararlovchi mikroorganizmlar faoliyatini cheklangan holati va ularning rivojlanish fazalariga to'liqligicha faoliyatini to'xtatilgan holatda mahsulotimizning tayyorlanish jarayonlari amalga oshiriladi va vaqt bu mahsulotimizning ham saqlash muddati albatta uzoq vaqt saqlanishi mumkin. Shuning uchun ham biz qayta ishlash jarayonlariga albatta doimiy, ya'ni ularga shakar qo'shilish jarayonlari yoki ularni o'sha mahsulot tarkibida o'zlashtirilishi, ulardagi o'sha shakar cho'kmalarini hosil bo'lmasligi uchun ham biz bu jarayonlarni amalga oshirish zarur hisoblanadi. Keyingi mahsulotimiz, demak, yuqoridagi pavidlov yoki jim mahsulotlarimizdan farqli ravishda murabbo mahsulotimiz. Bu mahsulotimiz albatta o'sha olib kelinayotgan xomashyo mahsulotlarimizning butunligicha, demak, bu mahsulotimizga shakar qiyomidan, ya'ni shakarli siropimizdan foydalanadi. Ya'ni bu mahsulotimizni butunligicha yoki ularni turli xil o'lchamlarda bo'lingan holatda biz mahsulotni ishlov berish jarayonlariga o'tkazamiz. Ya'ni bu jarayonda albatta mahsulotimizning tarkibidagi o'sha
ichki ya'ni hujayra ichidagi va ularning hujayra tashqarisidagi erkin suvlar mavjud va ular asta-sekinlik bilan shakarli sirop ya'ni shakar qiyomini asta-sekinlik reaksiya kirishgan holatda mahsulotimiz tarkibiy to'liq o'zlashtirish jarayonlari amalga oshadi. Ya'ni bu jarayonda o'sha mahsulotning butunligicha yoki bo'laklarga bo'lingan holatdagi mahsulotimizning turli xildagi jarayonlarning tarkibiga mahsulot to'liq kirishi uchun albatta ularga issiqlik ishlov berish jarayonlari o'tkaziladi va bu jarayonda albatta hujayra ichidagi shirasigacha qadar bu o'sha tashqi ya'ni biz tomonimizdan berilayotgan shakarli qiyom siropimiz mahsulotlar tarkibiga to'liq o'zlashtiriladi va bu jarayon albatta mahsulotimizning nima uchun sababi chunki mahsulotimizning butunligicha yoki ularni bo'laklarga bo'lingan holatda ishlov berilishi mahsulotimiz bujmayish yoki turli xildagi qurib qolish jarayonlarini oldini olingan holatda jarayonlar amalga oshiriladi va o'sha ishlov berilayotgan shakarli qiyomimiz asta-sekinlik bilan mahsulotlar tarkibiga o'zlashtirilishi natijasida ularning turg'unlik holati ya'ni o'sha erkin suvlar miqdorini asta-sekinlik bilan shakarli qiyom ya'ni shakar bilan ishlov berilgan siropli mahsulotimiz demak to'liqligicha egallashi natijasida demak yoqimli ta'mga ega bo'lgan mahsulot tayyorlanish jarayoniga o'tkaziladi va biz uchun foydalanadigan mahsulotlarda albatta turli xildagi jihozlardan foydalanishimiz mumkin va bu jihozlarimiz albatta mahsulotlarning pishirilish jarayonlari yoki ishlov berish jarayonlarida bevosita shunday ko'rinishdagi jihozlarimizdan foydalanadi. Bu ya'ni o'sha ishlab chiqarish jarayonlarida yoki uy sharoitida bu mahsulotlarning tayyorlanish jarayonlariga bevosita ta'sir etadi. Chunki jihozlarning qanchalik darajada foydalanish ko'rsatkichi yuqori bo'lsagina yoki ularning mahsulot tarkibida bevosita qayta ishlash jarayonlaridagi tarkibidagi moddalarning bevosita mahsulot tarkibiga o'tkazilmasligi uchun ularning o'sha belgilangan muddatlarda albatta foydalanish zarur hisoblanadi. Va bu mahsulotimizning ya'ni murabbo mahsulotimizning mahsulot tarkibiga qo'yiladigan talablarimiz ya'ni ularning tashqi ko'rinishi, ta'mi va xushbo'yligiga asosan bog'liq hisoblanadi. Ya'ni bu mahsulotlarimizni dastlabki qabul qilish jarayonlarida ular o'sha pishib o'tib ketmasligi yoki yetilmagan holatda ya'ni texnik yetilmagan holatdagi yoki ularning tarkibidagi xushbo'y ta'mga ta'sir ko'rsatuvchi turli xildagi sifat ko'rsatkichlarga asosiy e'tibor beriladi. Va bu mahsulotimizning tarkibiga qo'shilayotgan shakarli siropimiz albatta mahsulot tarkibiga qo'shilish jarayonida ularga nima uchun sababi chunki o'sha mahsulotni asta-sekinlik bilan ishlov berilishi natijasida qo'shilishi mahsulotimiz yuqorida aytib o'tganimizdek turli xil burishish yoki ularning holatini noqulay holat yoki sifatsiz mahsulot tayyorlanishini oldini olingan maqsadda ularni asta-sekinlik bilan issiqlik ishlov berish jarayonlari o'tkaziladi. Ya'ni bu jarayonda aytib o'tdik biz mevalarimizni shakarli siropimizdan ishlov beramiz. Ya'ni bu o'sha olma yoki nok yoki shaftol yoki gilos yoki urug'li yoki danakli mevalarimizning albatta bu o'sha shakarli qiyom mahsulotimizning 40-60% miqdorida demak qiyomidan foydalanamiz va bu qo'shilayotgan shakarli qiyomimizni albatta o'sha tayyorlanish jarayonlaridagi idishlarimiz yoki maxsus qozonlarimizda ularni 50 gradus yoki undan yuqoridagi haroratda mahsulotlarimizga bevosita ishlov berish jarayonlari o'tkaziladi. Ya'ni bu mahsulotlarimizga ishlov berish jarayonida ulardagi o'sha tarkibidagi vitaminlarga boy holatdagi yoki ularni mahsulotlarning rangi yoki ta'mini yoki bevosita ularni xushbo'yligini oshirish maqsadida turli xildagi biz mahsulotlarni qo'shishimiz mumkin va undan tashqari ularning o'sha shakar miqdorini bevosita mahsulot tarkibiga o'zlashtirish uchun albatta issiqlik ishlov berish jarayonlarini ham bir xil tarzda amalga oshiriladi va tayyor bo'lish jarayonlarida bu o'sha murabbo mahsulotimizni asta-sekinlik bilan qaynatish jarayonida ulardagi o'sha ko'pik mahsulotimizni olib tashlanadi. Ya'ni bu o'sha tayyorlanayotgan mahsulotimizga bevosita salbiy ta'sirini oldini olish maqsadida va ishlov berish jarayonida ularni o'sha uzoq pishirishimiz va ya'ni o'sha meva tarkibidagi to'liqligicha o'sha shakar qiyomli mahsulotimizni to'liqligicha o'zlashtirib olish uchun biz o'sha mahsulotimizga asta-sekinlik bilan ishlov berishimiz bu mahsulotimizning sifatli mahsulot tayyor bo'lishiga erishiladi va bu mahsulotimizning o'sha ishlov berish jarayonidagi qiyomimiz albatta mahsulotimizga aytib o'tdik o'sha uning
bujmayish holatini to'liqligicha saqlanib turish va o'sha tarkibidagi nam, ya'ni suv miqdorini to'liqligicha shakarli qiyom bilan egallash uchun demak shunday jarayonlarni amalga oshirish asosiy ko'rsatkichlardan hisoblanadi. Keyingi mahsulotimiz, ya'ni shakar qo'shib tayyorlanadigan mahsulotlarimizdan biri kompot mahsulotimiz. Ya'ni bu mahsulotimizni ishlab chiqarish yoki uy sharoitida ham ko'plab mahsulotlar qayta ishlanib, bu demak kompot mahsulotimizni olishimiz mumkin. Ya'ni bu mahsulotimiz uchun albatta yangi yoki konservalangan yoki quritilgan yoki muzlatilgan holatda biz turli xildagi mahsulotlarni demak salqin ichimlik yoki shirinlik mahsulot sifatida iste'molga yo'naltirishimiz mumkin. Ya'ni bu mahsulotimiz uchun albatta yangi yoki to'liq pishgan meva mahsulotlarimiz asosan xomashyoning eng yuqori sifat ko'rsatkichlari hisoblanadi. Ya'ni bu kompot mahsulotimizning asosiy qismi demak 70 yoki 75% qismi suyuqlikdan iborat bo'lganligi uchun ham biz bu mahsulotlarning 15, 20 yoki 25% miqdordagi mahsulotimizga bevosita ularning butunligicha yoki bo'laklarga bo'lingan holatdagi mahsulotlarni demak foydalanishimiz mumkin. Va bularda asosan ularning shakar bilan alohida ishlov berish jarayonlarida danakli yoki urug'li mevalarimizni albatta turli xilda kasallangan qismlari yoki zararlangan qismlarini albatta olib tashlanadi. Ya'ni bu o'sha olib tashlangan qismlarni albatta bu kompot tayyorlash jarayonida foydalanishimiz, ya'ni ularni issiqlik ishlov berish natijasida bu mahsulotimiz tarkibidagi insonlar uchun zararli bo'lgan qismlar albatta nobud bo'ladi. Chunki ular o'sha pasterizatsiya va sterilizatsiya jarayonlaridan o'tkaziladi. Albatta, faqatgina danakli yoki urug'li emas, albatta undan tashqari rezavor yoki sitrus mevalarimiz yoki poliz mahsulotlarimizni ham biz bu mahsulotlarimizni, kompot mahsulotlarini tayyorlashda, demak, xomashyo mahsulot sifatida foydalanishimiz mumkin. Va bu mahsulotlarimizni tayyorlanish jarayonlarida albatta ularga shakar qo'shish jarayonlari asta-sekinlik bilan amalga oshiriladi. Va undan tashqari ularga qo'shimcha tarzda xushbo'ylantiruvchi yoki ta'mini o'zgartirilishini yoki ularga o'sha mahsulot tarkibiga sifat ko'rsatishini yaxshilash maqsadida organik iste'molbop kislotalar ham asta-sekinlik bilan mahsulot tayyorlanishida qo'shib boriladi. Bu nima uchun? Chunki ular o'sha mahsulotning sifat ko'rsatkichiga yoki uning xushbo'yligiga yoki ta'mining yoqimliligiga ham bevosita ta'sir ko'rsatadi. Chunki albatta bularni qayta ishlash jarayonlarida qo'shilmasa, undan keyingi yoki undan oldingi jarayonlarda bu mahsulotimizga albatta to'liqligicha o'zlashtira olinmaydi. Shuning uchun ham biz ularni ishlov berish jarayonlarida asta-sekinlik bilan qo'shib boriladi. Bu o'sha mahsulotimizning tarkibiga o'sha yuqoridagi aytib o'tgan turli xildagi qo'shimchalarning to'liq mahsulot tarkibi o'zlashtirishiga albatta issiqlik ishlov berish natijasida yoki shakarli qiyom bilan birgalikda ishlov berilishi albatta mahsulotimizning xushbo'y, yoqimli va sifat ko'rsatkichi jihatdan yuqori mahsulot sifatida iste'molga yo'naltirishimiz mumkin. Va turli xildagi kompot mahsulotlarimizni ko'rishingiz mumkin. Demak, biz uchun eng ko'p demak kompot mahsuloti tayyorlanish ko'rsatkichi demak olxo'ri mahsulotimizdir. Albatta, faqatgina olxo'ri emas, boshqa turdagi danakli, urug'li yoki rezavor yoki poliz mahsulotlaridan ham biz kompot mahsulotlarini tayyorlashimiz mumkin. Albatta, ularning ham tayyorlanish jarayoni yuqoridagi ko'rsatilgan tartibda amalga oshiriladi va biz uchun demak bu mahsulotlarning tayyorlanishi albatta yetishtirilayotgan mahsulotlarimizning sifat ko'rsatkichini saqlagan holatda yoki ularning inson iste'molidagi bu turdagi mahsulotlar bilan doimiy tarzda ta'minlab turishimiz uchun yoki turli xildagi assortiment mahsulotlar bilan boyitilgan holatda iste'mol bozorini to'ldirishimiz uchun albatta bu mahsulotlarni qayta ishlash jarayonlariga yo'naltiriladi. Keyingi mahsulotimiz marmelad mahsulotimiz. Demak, bu mahsulotimiz ham shakar qo'shib ishlab berilgan mahsulotimiz turiga kiradi. Ya'ni bu mahsulotimiz albatta yuqoridagilardan farqi ularni o'sha meva bo'tqasi bilan birgalikda shakar bilan ularni bir xil miqdorda ishlab beriladi va ularga xushbo'ylantiruvchi yoki ularni turli xildagi rangli iste'molbop kislotalardan foydalanadi. Ya'ni ular uchun limon yoki olma kislotasi yoki vanilin xomashyo bo'lgan qo'shimcha iste'molbop kislotalar qo'shiladi va bu mahsulotlarimizni ishlov berish jarayonlarida qo'shilishi, ya'ni ular tarkibidagi ishlov berish jarayonlarida bularga vakuum qurilmalarida amalga oshiradi. Chunki bu marmelad mahsulotimizning yuqoridagi favidlo yoki jim yoki
kompot mahsulotlarimizdagi mahsulotimizning suv yoki tarkibidagi o'sha shakar qiyomli holati demak kamroq miqdorda bo'ladi. Chunki bu marmelad mahsulotimiz ularga nisbatan demak quruqroq holatda ularni tayyorlangandan keyin 68% miqdorigacha demak quruqroq mahsulot sifatida demak tayyorlanish jarayonlari amalga oshiriladi. Ya'ni bu mahsulotimizni tayyor bo'lgandan keyin ularni turli xildagi demak quritish uskunalari yoki ularni yashiklarga solinadi. Ularni albatta turli xil o'lchamlarda yoki shakllarga keltirilgan holatda va ularni 10 yoki 12 soat muddatda quritish jarayonlari amalga oshiriladi va bu o'sha mahsulotimiz tarkibidagi 30-35% bo'lgan mahsulotimizning namlilik darajasi saqlangan holatda. Va bu mahsulotimizni tayyorlanish jarayonida albatta biz uchun xomashyo bo'lgan danakli, urug'li yoki rezervuar mevalarimiz ham yoki poliz mahsulotlarimiz asosiy, demak biz uchun xomashyo mahsulotlar hisoblanadi. Va ulardan tayyorlanayotgan mahsulotlarning miqdori albatta olma mahsulotimizdan masalan 10-18% yoki bixi mahsulotimizdan 12-16% yoki nok mahsulotimizdan 15% bu mahsulotlarimizni demak ishlab chiqarishda foydalanishimiz mumkin. Albatta bu jarayonda demak ko'rib turishingiz mumkin, demak shunday ko'rishdagi jihozlarimizdan foydalanamiz. Albatta ularning ketma-ketlik jarayonlarida dastlab o'sha mahsulotlarni qabul qilinishi va ularni saralash jarayonlari va ulardan keyin demak bir xil o'lchamlarga keltirishi va issiqlik ishlov berish jarayonlari va undan keyin mahsulotlar bir xil hajmga keltirilgandan keyin asta-sekinlik bilan ularni o'sha turli xildagi qayta ishlash, masalan povidlo yoki jem yoki marmelad mahsulotlariga qarab ularni alohida liniyalarga ajratiladi va ularning o'sha tayyorlanish tartibiga qarab qadoqlanish yoki qayta ishlov berish jarayonlariga o'tkazilish jarayonlari amalga oshiriladi. Albatta shu yuqoridagi aytib o'tgan mahsulotlarimizning tayyorlanish jarayonini asta-sekinlik bilan amalga oshirilishi bu o'sha tayyor bo'layotgan mahsulotning sifatiga, xushbo'yligi va insonlarning iste'molidagi yuqori sifat ko'rsatishidagi mahsulotni tayyorlanish jarayoniga erishishimiz mumkin. Va biz tayyorlanayotgan mahsulotlarimizni albatta ishlab chiqarish yoki iste'mol bozoriga yo'naltirishimizda turli xildagi qadoqlanish materiallaridan foydalanamiz. Dastlab aseptik qadoqlanish mashinalari bo'lgan tetrapak, ya'ni u mahsulotimizning uzoq vaqt sifatli saqlanishiga yordam beruvchi xomashyo idishimiz hisoblanadi. Yoki ularni shisha idishlarimiz yoki plastik yoki polietilen idishlarimizdan foydalanadi. Bular albatta mahsulotlarimizning sifatli saqlanishiga ijobiy ta'sirni ko'rsatishi mumkin. Va bu mahsulotlarimizni qayta foydalanishda albatta ularga qo'yiladigan talablar bor va ular asosida asta-sekinlik bilan biz ularni ishlab chiqarish yoki ularni uy sharoitida tayyorlash jarayonida ham bu ko'rsatishlar asosiy e'tibor beriladi. Chunki mahsulotlarimizning tez buzilishi yoki ularni saqlanishiga bevosita ta'sir ko'rsatuvchi turli xildagi yorug'lik nur ta'siri yoki ularni saqlanishi uchun belgilangan harorat yoki nisbiy namlikni doimiy tarzda hisobga olinadi. Chunki bu tayyorlangan mahsulotlarimiz uchun saqlanish harorati albatta 20-25 gradusgacha saqlanishi mumkin. Lekin ularni saqlanish jarayoni salqin va soya va ularni 1 yoki 5 yoki 10 gradus haroratdagi saqlash omborlariga joylashtiriladi va biz o'sha iste'mol ko'rsatkichidagi bu turdagi mahsulotlarni hozirgi kunda yetishtirilayotgan meva sabzavot yoki poliz mahsulotlarimizning isrofgarchilik nuqtai nazarini oldini olish maqsadida demak shakar qo'shilgan mahsulotlarimizni albatta tayyorlashimiz insonlar iste'molidagi assortiment mahsulotlarini ko'p miqdorda tayyorlanishi va ularni iste'mol bozoridagi boshqa bir mahsulotlar bilan boyitish maqsadida demak shunday qayta ishlash jarayonlari amalga oshiriladi. Va albatta tayyorlanish jarayonidagi ularning mahsulotlarning saqlash omborlariga joylashtirish va ularni turli xildagi qadoqlangandan keyin ularga albatta markirovkalash, demak o'sha ishlab chiqarish yoki uy sharoiti va albatta u mahsulotimizning tayyorlanish jarayoni yoki tarkibidagi moddalarni qanday tartibda yoki mahsulotimizning tayyorlanish jarayonida albatta hammasini ketma-ketlikda o'sha qadoqlangan idishlarimizga albatta yozib qo'yiladi va u iste'molchilar uchun yoki iste'mol bozoridagi eksport jarayonlarida albatta u ko'rsatkichlarga doimiy e'tibor beriladi. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.